Diqqat qiling, O'zgidromet O'zbekistonda kutilayotgan 17, 18 va 19 aprel uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videodan to'liqroq xabardor bo'lish uchun iltimos videomizni oxirigacha ko'ring va like tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Siz shu orqali bizning mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz. Diqqat qiling. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 17, 18 va 19 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat 17 va 18 aprelda 5-10 daraja, 19 aprelda 7-12 daraja, kunduzi 17 aprelda 12-17 daraja bo'ladi. 18 va 19 aprelda esa 20-25 darajagacha havo ko'tariladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 17 aprelda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 18 va 19 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 8-13 daraja, faqat 18 aprelda 6-11 daraja bo'ladi. Kunduzi 17, 18 va 19 aprelda 23-28 darajagacha ko'tariladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 17 aprelda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 18 va 19 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat 17 aprelda kechasi 8-13 daraja, kunduzi 13-18 daraja. 18-19 aprelda kechasi 6-11 daraja, kunduzi esa 20-25 daraja bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 17 aprelda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 18 va 19 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 19 aprelda 8-13 daraja, 17 va 18 aprelda esa 6-11 daraja, kunduzi 17, 18 va 19 aprelda 20-25 darajagacha ko'tariladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 17 aprelda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 18 va 19 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 17, 18 va 19 aprelda 6-11 darajagacha pasayadi. Kunduzi esa 17, 18, 19 aprelda 20-25 darajagacha ko'tariladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 17 va 18 aprelda vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Baland tog'li hududlarda yomg'ir qorga aylanishi mumkin. 19 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 17, 18, 19 aprelda 2 daraja sovuq, 3 daraja iliqqacha pasayadi. Kunduzi 17 aprelda 3-8 daraja iliq bo'ladi. 18 va 19 aprelda 8-13 daraja iliqqacha ko'tariladi. Hurmatli tomoshabinlar, eng so'nggi va dolzarb mavzulardan birinchilardan bo'lib bilishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.